Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Bugun sizlarga 1 tonnali motorimizni oxirgi chiqqan выпуска sini обзор ini qilib beraman. Narxlari bilan qulaylik tomonini birma-bir aytib o'tib ketaman. Uchqul rangi sotuvda bor. Manzilimiz Qo'qonda joylashgan. O'ng tomonimiz Uchko'prik yo'li, chap tomonimiz Qo'qon. Ориентир metan заправка ni ro'parasi. Kimga kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Arzon narxlarda yetkazib beramiz. 1 tonnaligimizni mana arqa tomonlari bort 180 ga 130, тяга lar yoniga ham, orqasiga ham qo'yilgan bo'ladi. Balon 512, Xitoy печать li baloni bo'ladi. Beshta болт ekali, Damas balon ham tushadi. Oldi дуга lari katta qilib ishlangan, chiroyli qilib, faralari oltitali bo'ladi. Ichida каска, жилет, домкрат, balon, ключ, hamma yog'i komplekt bor, belka nomerlarigacha bo'ladi. Pastki bort, pastki tomonini ko'rsataman. Mana profillari oltitali, ressor amortizatorlar to'rttadan qo'yilgan bo'ladi. Miyasi 2000, motori 1800. Motori ustalar maqtab turgan to'rt burchak motordan, yangi chiqqanidan. Mana balonlari beshta болт kekali, pastki profillari ikkitali bo'ladi. Akkumulyator 72 72likdan oltita qo'yilgan bo'ladi. Bitta zaryad bilan shu 60 kilometr harakatlanadi, tezligi 50-55. Magnitofon, oyna, запаска, balon, hamma yog'i ichida komplekt bor. Kimga kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Uchqul rangi sotuvda bor. Buni ancha baquvvat qilib ishlangan. Narxini aytib o'tib ketaman: 1100 dollar. Vodiy bo'ylab доставка qilib beryapmiz. 1 tonnaligimizni arzon variantlari ham bor. Pol kabinali ochiq motorlarimizni har xilidan bor. Litiumli akkumulyator desalaring, litiumlidan ham bor. Benzinli motorlarimiz 1,5 tonnadan boshlanib 3 tonnagacha samosval, tomli kvadrotsikllarimiz ham bor. 500 kiloli motorlarimizni ham mana qisqacha ko'rsatib o'tib ketaman. 500 kiloli motorlarimiz, bular ham ancha baquvvat qilib ishlangan. Oldi дуга lari o'zidan chiqqan, beshta болт ekanlik bu ham. Ularni narxini 900 dollar qilib beryapmiz, vodiy bo'ylab доставка si tekin. To'rtta ressor, to'rtta amortizatorli, miya motori 1,5 mingdan qo'yilgan bo'ladi. Ichkarida ikki balonli skuterlarimiz ham bor, katta kichkinasidan. Kimga kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar, arzon narxlarda yetkazdirib beramiz.